Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun biz yangi tovarlarimiz keldi. Hozir уже olib kirishyapti. Mana bu yangi ballonlarni narxlarini aytib ketay sizlarga. Kama hamma bilganday, endi 101imiz 273 dollar bo'lib qolgan. Botolar 293 dollardan kami 295 ga 80, 258 dollar. Aylos Farhodagi 295 ga 80. Berdim. 13 6 olti to'rtta, 13 6 kami to'rttami? Ha, xuddi shu. Anaqaga yozdirib qo'yganman. 283 dollar. Hozir ortiladigan. Kami. Hop, adashmasam, yo'q, narxi aniq eslolmadim. Hop, 315 ga 70 задний miz. Bularni narxi juda tezlikda o'zgaryapti, eslab qololmayapman. 315 ga 60 kami 233 dollar. Boto 385 ga 293 dollar. Qatagami? Kardian 315 ga 70, yo'q, u 62, 218 dollar. I Love Sportning 385 ga 65, 353 dollar bo'ldi. Kardiant 55 emas. 243 dollar. 385 ga 65 kami 293 dollar. Aldoron kameralik 90016, narxi esimda yo'q, chunki juda kam sotaman, balki reklama qilmaganimdandir. 315 ga 80 Kardiant, narxi esimdan chiqdi. 315 ga 60 Kardiant, 385 ga 65 Kardiant. 353 dollar bo'lib qolgan bu ham. Kamerani artmoqman shekilli, artich. Yana chiroyli. 253 dollar bo'lib qolgan bu ham. Narxlarimiz ko'tarildi. Alohida video qilish.